Lada avtomobilidan ko'pchilik so'raganda, Lada Samara 2005-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, stalniy rangda, yaxshi holatda 122 000 km yo'l bosgan ekan, chiqol poyliklar qilingan avtomobilga diskalar o'rnatilgan, mexki balonlar bilan birga kraskasini tozalab o'tdi avtomobilni, metan gaz balonlari ham o'rnatilgan avtomobilga, motori yaxshi holatda motori Yangi akkumulyatorlar qo'yilgan ekan avtomobilga 40 million so'm narxini so'rayapti avtomobilning yana kelishtirib arzon qilib beriladi Lada Samara. Spark avtomobilini so'raganligi Spark avtomobili 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil birinchi pozitsiyadan ekan 43900 km yo'l bosgan avtomobil o'z egalaridan ekan salafalla to'qilgan Orqa oynalari stiklopodyumnikda ko'tariladi, to'rttala oynasi ham metan o'rnatilmagan avtomobilga benzinda yurgan 5200 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Spark birinchi pozitsiyada. Matiz avtomobilini so'raganlarga sariq rangdagi Matiz avtomobili Best 2011-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, chiqol poyliklar qilingan lyuks konsoner. Tortlarla oynasa ham stiklopodyumnikda ko'tarilib tushiriladi, metan gaz balonlari o'rnatilgan, mejigar pultlar bor avtomobilda Spark rul diskalar o'rnatilgan, yangi balonlar bilan birga avtomobilga Kenwood kolonkalar, metan yaxshi holatdagi Matiz Best 4000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar, kraskasini tozalab o'tdi avtomobilni, udar bo'lmagan Labo avtomobilidan xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomobili jemchuk rangli avtomobil 25 000 km yo'l bosgan ekan. Ozgina kaltaroq variantidan bu. Kraskasini tozalab o'tdilar, mexki balonlar o'rnatilgan ekan, gaz balonlari ham bor avtomobilni 8500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib berayekanlar Labo Matiz avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Matiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil 241 000 km yo'l bosgan sariq rangli avtomobil yangi balonlar o'rnatilgan ekan avtomobiliga uzun diskalariga prostoy Matiz bez konditsioner metan gaz balonlar o'rnatilgan avtomobilga kraska Sapsariq qilingan oq rangda bo'lgan avtomobil 33 million 500 ming so'm narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Matiz. Epica avtomobilidan xarid qilmoqchi bo'lganlarga qora rangdagi Epica 2008-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, chiqol poyliklar qilingan mexanika korobka, ikkinchi pozitsiyadan avtomobil 94 000 km yo'l bosgan ekan, yangi balonlar o'rnatilgan o'zining diskalariga Mexanika Epica. Motorlar yog' yemaydi deb o'tdi avtomobildan 8800 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib berayekanlar Epica. Lada Largus avtomobilini so'raganlarga Lada Largus 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, cross variantidan 95 000 km yo'l bosgan ekan avtomobil. Yaxshi holatda Kraskasini tozalab o'tdi avtomobilni. Yevro diskalar o'rnatilgan avtomobilga mexki balonlar, yangi balonlar bilan birga motorlari yaxshi holatda dedilar, yog'lari vaqtiga almashtirilgan ekan. 125 million so'm narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Lada Largus Cross. Nexia avtomobilidan ko'pchilik so'raganda Nexia 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil oq rangda probegini 54 000 km yo'l bosgan deb o'tdi avtomobilni Dons lyuks konsoner metan gaz balonlar o'rnatilgan avtomobilga kraskasini ham tozalab o'tdi avtomobilni Nexia 2 6300 dollar narxini so'rayapti avtomobilning yana kelishtirib arzon qilib berayekanlar Nexia 2 Dons
Captiva 1 avtomobilini soragan obunachilarimizga Captiva 1 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, avtomat korobka, chiqol poliglar qilingan, 61 000 km yo'l bosgan ekan avtomobil. 3.2 litrdagi Abion motori, metan gaz balloni o'rnatilgan avtomobilga. Kraskasini toza deb o'tdilar, o'z egalaridan ekan avtomobil. 13 000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Captiva 1 3.2 litrdagi Abion motori. Nexi 2 avtomobilini so'raganlarga, Nexi 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Dons, lüks kondisioner, metan gaz balloni o'rnatilgan avtomobilga yangi akkumulyatorlar Dilkor. Ballonlar yaxshi holatda, 14 diskaga yangi balon o'rnatilgan, metan gaz ballonlari bor, 80 000 km yo'l bosgan avtomobil, 6 000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Nexia. Damaz avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Damaz oq rangli avtomobil 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 14500 km yo'l bosgan avtomobil. O'zini halol probegi deb o'tdilar avtomobilni. Avtomobil yaxshi holatda, 7500 dollar narxini so'rayaptilar avtomobilni, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Damaz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Captiva so'raganlarga Captiva 2008-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Captiva 1 ni to'rt qilib taxlaganlar avtomobilni. Metaforlar, pioner metaforlar o'rnatilgan. Oldin bumper, kapot almashgan, orqalari diskalari bilan birga bera ekanlar, Volkswagen diskalari bilan 97 000 km yo'l bosgan ekan avtomobil. 15 000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib bera ekanlar. Captiva. Nexi 2 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lganlarga, Nexi 2 stalin rangda 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. 8900 km yo'l bosgan, Dons, chiqol poliglar qilingan avtomobil. O'z egalaridan ekan. Akamiz Rossiyaga ekanlar. O'zlari avtomobil bir qo'lli, kraskasi toza. 7500 dollar narxini so'rayaptilar. O'zginagina maydagina pitnochasi bor. Krilosida ko'rgan bo'lsalaringiz, orqa krilosida yana kelishtirib Lacetti avtomobilini so'ragan obunachilarimizga Lacetti 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Mexanika korobka, 91 000 km yo'l bosgan ekan avtomobil. Propan gaz balon o'rnatilgan avtomobilga kraskasini toza deb o'tdilar avtomobilni. 6500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib bera ekanlar. Lacetti 2008-yildagi. Matiz avtomobilini so'raganlarga Matiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. 12 000 km yo'l bosgan avtomobil, yaxshi holatda, 3 poroshnlik, oq rangi, prostoy variantidan avtomobil, bez konditsioner. 47 million so'm narxini so'rayaptilar avtomobilni, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Matiz prostoy 3 poroshnli. Captiva avtomobilidan so'raganlarga Captiva oq rangli avtomobil 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 3 litrdagi Abion motori 22 000 km yo'l bosgan ekan. Oldinlari Polens perdelka to'rt qilingan avtomobil. Kraskasini toza deb o'tdilar. Yangi balonlar o'rnatilgan ekan avtomobilga 22500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib bera ekanlar. Captiva 3, perdelka 4.